energetika bo'yicha vazirlik energiya bilan xalq qanday ta'minlanganini, O'zbekistonda ahvol qanday, boshqa davlatlarda qanday hech solishtirib ko'radimi? Misol uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali Qozog'iston, Chimkentda, Turkmaniston yoki O'shdagi holatlar bizga nisbatan ancha yaxshi ekanligini guvohi bo'lyapmiz. Nimaga? Ularda ahvol yaxshi-yu, bizda achinarli. Keyin mana shu energetika, hozir aytyapsiz 12 soat svet o'tishi mumkin emas deyapsiz. Aynan mana shu holat bo'yicha qanaqadir xalq o'rtasida so'rovnomalar o'tkaziladimi? Aynan o'sha kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha. Qo'shni mamlakatlar bilan solishtiramizmi yo'qmi? Ta'minlanganlik darajasi qanchalik yaxshi yoki yomon degan savolingizga men ochiq aytishim mumkin. Qo'shni mamlakatlarimizdagi elektr energiyasiga bo'lgan talabning o'sish sur'atlari bironta mamlakatda O'zbekiston bilan qiyoslay oladigan darajada emas. Ya'ni oxirgi 5 yilda elektr energiyasini ishlab chiqarish, yetkazib berish raqamlariga keladigan bo'lsak, yillik o'sish sur'ati eng yuqorisi O'zbekistonda. Bironta qo'shni mamlakatimizda 7-8% yillik o'sish sur'ati yo'q. Bu yaxshimi yomonmi? Bir tomondan yaxshi. Bu o'sish sur'ati iqtisodiyotni o'sayotganidan dalolat beradi. Chunki elektr ta'minotidagi muammolar bu 12 oy davomida surunkali ravishda uchraydigan muammo emas, mavsumiy muammo. Lekin mana shu mavsumiy muammolar bo'lmagan muddatlarda ham, holatlarda ham elektr energiyasiga talab yildan yilga ortib boryapti. Tadbirkorlik subyektlari, ishlab chiqarish va aholining turmush darajasini ortishi. Yana bir ahamiyatli jihati O'zbekistonda har bir xonadonga to'g'ri keladigan elektr energiyasi iste'moli yillik iste'molini solishtiradigan bo'lsak, qo'shni mamlakatlarimizdan birmuncha yuqoriroq. Yillik tadbirkorlik subyektlarining ortib borishi O'zbekistonda barcha qo'shni mamlakatlarimizdan ko'ra ko'proq. Yiliga 70 000-75 000gacha yangi iste'molchilar, tadbirkorlik subyektlari bizning elektr tarmoqlarimizga ulanadi.